Siz insonlarga yordam berib, katta daromadga chiqishni istaysizmi? Endi sizlar bilan matematikaga o'tamiz. Matematikani hamma biladimi? Matematikani? Matematikaga o'tamiz. Har safar ilohiy ayol va izabilya treninglarda 50dan tortib 100 nafargacha o'quvchi o'qsa, ilohiy ayol treningimni 7 marotaba ochganman. Hisoblab ko'ringlar, hisoblashni bilasizlar, hamma hisoblashni biladi. Izabilya treningimni 10 marta ochdim. 10 marotaba ochildi izabilya treningim va har birida minimum 50 ta o'quvchi, maksimum 120 ta o'quvchi o'qigan. Maksimum 120 ta o'quvchi o'qidi bu treninglarda. A'lo natijalar. Hisoblashni bilamizmi? Kelinglar birgalikda hisoblashamiz. Treningni minimal narxi. E'tibor qaratinglar, aksiyada minimal narxi 100 dollar bo'lgan. 250 dollargacha sotgan biz bu treninglarni. Ya'ni 250 dollarga ham sotgan biz bu treninglarni. Endi hisoblab ko'ring. Bitta odam 100 dollar to'lasa, 50 ta odam o'qsa 5000 dollar pul bo'ladi, azizlar. 100 ta odam o'qsa-chi 10000 dollar pul bo'ladi. Agarda har oyda 2 ta trening ochilsa va har oyda bu treninglarga 50 ta, 100 tadan, 120 tadan o'quvchi kelsa, hisoblaylik-chi, qani kim hisoblashni biladi? Qancha pul bo'ladi?